Assalomu alaykum. Uchrashuv ishtirokchilari. Men Aylana kuch filiali rahbar ishchilarning bosh menejeri Demirboy Qo'rqo'zman. Nima savollaringiz bo'lsa, bersalar, Menda savol bor. Assalomu alaykum. Men tadbirkorman. Qanaqa kreditlar olish mumkin? Shu haqida bilmoqchi edim. Tadbirkorga Prezident qarorining 312-sonli qarori biznesni qo'llab-quvvatlash dasturidan bunda tadbirkor faoliyat yuritayotganiga 1 yil bo'lgan bo'lishi kerak. Kamida 6 oylik ajralma mablag'i mavjud bo'lishi kerak. Loyiha maqsadiga qarab muddati belgilanadi. O'zi aslida muddati 7 yil, 3 yil imtiyozlar bilan ishlab chiqarish yoki qishloq xo'jaligi bo'yicha 7 yil muddatga 3 yil imtiyozlar beriladi. Ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish sohalariga 5 yil muddatga 2 yil imtiyozlar bilan beriladi. Ajralma mablag'ini to'ldirish uchun 18 oyga, ya'ni 1,5 yil muddatga 6 oy imtiyozli davr bilan beriladi. Foizi 22%. Bunda hisob raqamimizga tushmaydi. Faqat perestinga, ya'ni ta'minotchi tushiradi. Ta'minotchi mahsulotlarni olib beradi. Ta'minotchi deganingiz kim u? Ta'minotchi mahsulot yetkazib beruvchi. Mahsulot yetkazib beruvchi. 22% dan kamroq foizlar yo'qmi? 22% yo'q. Tadbirkorlar uchun foiz yo'q. Shu tuman ikkinchi toifa. Tadbirkor bo'lmasam-chi, oddiy fuqaro bo'lsam. Oddiy fuqaro bo'lsangiz, Prezident qarorining 7-sonli qarori bor. Bunda ishsiz fuqarolarga o'z-o'zini band qilgan holda kafillik asosida 50 million so'm beriladi. Bunda 5 yil muddatga 2 yil imtiyozli davr bilan 25% dan mijozni plastik kartasiga tashlayiladi. Ya'ni fuqaro o'zi Bu yerda ta'minotchi rol o'ynaydi. Yo'q, ta'minotchi rol o'ynaydi. O'zi plastik tashlayiladi, o'zi borib o'sha nima yo'nalishda bo'lsa, orqali mahsulotlarni